Paxtabod qishloq xo'jaligi kasb-hunar kolleji. O'quv yurti respublikamizda birinchilar qatorida. 1997-yil 29-avgustdagi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining 9-sessiyasida qabul qilingan ta'lim haqidagi qonun va kadrlar tayyorlash milliy dasturiga asosan Vazirlar Mahkamasining 1998-yil 23-sentyabrdagi 406-qarori bilan 1999-2005-yillarda akademik litseylar va kasb-hunar kollejlarining moddiy texnika bazasini rivojlantirish hamda mablag' bilan ta'minlash dasturi to'g'risidagi qarori bilan litseyda 2000-yilning fevral oyidan boshlab rekonstruksiya ishlari olib borildi va 2000-yil 2-sentyabrdan boshlab Paxtabod qishloq xo'jaligi kasb-hunar kolleji faoliyati boshlandi. Kollejda yosh o'qituvchilarni tajribali o'qituvchilarga biriktirilgan bo'lib, ularga amaliy yordam berilmoqda. O'quvchilarga nazariy va amaliy ta'lim berish uchun 62 ta fan kabinetlari, 6 ta ustaxona, 6 ta amaliy o'qitish xonasi mavjud bo'lib, o'quvchilar bilimini mustahkamlash uchun Osiyo taraqqiyot banki tomonidan zamonaviy qishloq xo'jalik texnikalari, chorvachilik bo'yicha jihozlar, avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish jihozlari bilan ta'minlangan. O'quvchilar chorvachilik mutaxassisligi bo'yicha nazariy olgan bilimlarini mustahkamlash uchun kollejning o'quv tajriba xo'jaligida 10 ta qorabosh molga mo'ljallangan mini ferma mavjud. Kollejda axborot kutubxona tashkil etilgan bo'lib, ta'lim-tarbiya sohasida kasbiy va maxsus fanlar bo'yicha ko'plab adabiyotlar bilan bir qatorda elektron darsliklar 600 donadan iborat. Kollejda yoshlarga ta'lim-tarbiya berishda 68 nafar mutaxassis o'qituvchilar o'quvchilarga ta'lim-tarbiya bermoqda. Kollej mashina traktor saroyida o'quvchilarga o'quv, amaliy mashg'ulotlar o'tkazish uchun qishloq xo'jaligi mashina va jihozlarga texnik xizmat ko'rsatish, avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish, metallarga ishlov berish, elektrogaz payvandlash, chilangarlik ustaxonalar mavjud. Shuningdek, qishloq xo'jaligi mashinalari laboratoriyasi, traktor va avtomobillar laboratoriyasi faoliyat olib bormoqda. Birinchi toifali o'qituvchi o'quvchilarga avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash bo'yicha amaliy mashg'ulotlarni olib borish uchun jihozlardan avtomobil dvigatellariga tashxis qo'yish, diskope 990, avtomobil g'ildiraklarini og'ish va yaqinlashish burchaklarini sozlovchi jihozga, avtomobil g'ildiraklariga shino kiygizish va ajratish dastgohiga va bir qancha jihozlarga o'quvchilarga tushunarli qilib uslubiy qo'llanma va ishlanmalar tayyorlagan. Ishlab chiqarish ta'limi ustasi, parmalash dastgohi, metal qirqish, charxlash, gidravlik press va boshqa dastgohlar uchun texnologik kartalar va uslubiy ishlanmalar tayyorlab, o'quvchi yoshlarga kasb sirlarini o'rgatib kelmoqda. Kollejda chorvachilik va veterinariya fanidan Osiyo taraqqiyot banki tomonidan keltirilgan 63 turdagi jihozlar bilan jihozlangan chorvachilik veterinariya xonasida mutaxassisligi bo'yicha kasb sirlarini o'rgatib kelmoqda. O'tgan vaqt mobaynida kollejda 100 ming nafardan ortiq yoshlar o'zlari qiziqqan quyidagi yo'nalishlar bo'yicha qishloq xo'jaligi mashina va jihozlarini ishlatish va texnik xizmat ko'rsatish, transportlarda tashish va boshqarishni tashkil etish, transport vositalaridan foydalanish va ta'mirlash, o'simlikshunoslik va chorvachilik bo'yicha fermer xo'jaligini tashkil etish, buxgalteriya hisobi, BS toifali avtomobil haydovchisi guvohnomasi, keng profilli traktorist, mashinist, elektrogaz payvandchi guvohnomalari bilan bir qatorda mutaxassislik diplomlarini olib, hozirgi kunda respublikamizning viloyat, tuman hududlarida qishloq xo'jaligi ishlab chiqarish sohalarida faoliyat olib bormoqda. Men chorvachilik yo'nalishida o'qiganman. Hozirda 50 oshiq arim bor. Shu bilan oilamni boqayapman.
Xullas, assalomu alaykum. Men shu kasb hunar kollejini bitirganman. Shu texnika tarish bo'yicha rahbarchilik qilib olganman. Hozirda shu texnika tumanida ishlab, oilamni bolachaqam boqyapman. Assalomu alaykum, jizzat. Yaxshimisizlar? Siz qishloq kollejida o'qidik mana. O'qib, mana shu xizmat soha bo'yicha ishlayapmiz. Xudoga shukr, mana shuni orqasidan mana birinchilik bo'lajakamizni boqdik. Rahmat. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 6-sentyabrdagi PF 5812-son professional ta'lim tizimini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga asosan Paxtabod qishloq xo'jaligi kasb-hunar kolleji, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti qoshida Paxtabod qishloq xo'jaligi texnikumiga aylantirilib, 2020-2021 o'quv yili uchun quyidagi mutaxassisliklar bo'yicha qabul e'lon qilgan. Qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash va servis texnik, avtomobil transportiga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash. Negizida texnik mexanik B yoki BS toifali avtomobil haydovchisi guvohnomasi beriladi. Suv va kanalizatsiya tizimlarini montaj qilish, foydalanish va ta'mirlash. Elektr stansiyalari, tarmoqlari va tizimlari. Geodeziya va kartografiya, qishloq xo'jaligi va meliorasiya. O'qish turi: kunduzga, kechga, sirtqi. O'qish muddati 2 yil. O'qishni tamomlagandan so'ng bitiruv imtihoni yakunlari bo'yicha institutning 2-bosqichga o'qishga qabul qilinadi.